Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men 6000 yoshdan oshgan, 65 yoshdan oshgan va 7000 yoshdan oshgan pensionerlar uchun juda muhim bo'lgan mavzuni tushuntirib beraman. Pensiya bo'yicha yangi talablar. Tekshiruvlar qanday o'zgarayotgani, kim xavotir olishi kerak, kim esa xotirjam bo'lishi mumkin. Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli, chunki deyarli har birimizning uyimizda ota-onamiz, bobo-buvimiz yoki pensiya yoshidagi yaqinimiz bor. Eng muhimi shuki, pensiya tayinlangan bo'lsa ham, ayrim holatlarda pensiya hujjatlari, ish staji, to'lov miqdori, qo'shimcha ustamalar va yashash holati qayta tekshirilishi mumkin. Kimdir bundan qo'rqib qoladi. Kimdir esa mening pensiyamga tegishmaydi deb beparvo yuradi. Ikkalasi ham to'g'ri emas. Masalani bilib, hujjatlarni tartibga solib qo'yish kerak. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki men bugun kimlar tekshiruv kutishi mumkinligini, qanday hujjatlar kerak bo'lishini, qaysi xatolar pensiya kamayishiga yoki to'xtab qolishiga sabab bo'lishini oddiy tilda tushuntiraman. Kanalga hoziroq obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilgan odam o'z huquqini himoya qila oladi. Avval pensiya masalasi ko'pchilik uchun juda sodda ko'rinardi. Yosh yetdi, hujjat topshirildi, pensiya tayinlandi, keyin har oy pul kelaveradi. Odamlar ko'pincha bir marta pensiya chiqdimi, endi hech kim tekshirmaydi deb o'ylardi. Lekin amalda pensiya tizimida har doim hujjatlar, staj, ish haqi, imtiyozlar, nogironlik holati, bo'g'uvchisini yo'qotganlik, qo'shimcha to'lovlar va boshqa asoslar muhim bo'lgan. Endi esa raqamlashtirish kuchaygani sari tekshiruvlar boshqacha ko'rinishga o'tmoqda. Oldin ko'p narsa qog'oz hujjat orqali aniqlangan bo'lsa, hozir ma'lumotlar elektron bazalar orqali solishtiriladi. Masalan, shaxsning ish staji bir bazada, soliq to'lovlar boshqa bazada, bank orqali olingan pensiya ma'lumotlari yana boshqa tizimda. Fuqarolik holati bo'yicha ma'lumotlar esa alohida tizimda bo'lishi mumkin. Shu sababli hozir pensiya masalasida hujjatim bor edi, bo'ldi degan yondashuv yetarli emas. Hujjatdagi ma'lumot bilan elektron bazadagi ma'lumot bir-biriga mos kelishi juda muhim. Men oddiy qilib aytaman. Yangi tartiblarning asosiy maqsadi hammani jazolash emas, balki pensiya to'g'ri hisoblanganmi, ortiqcha yoki kam to'lanmayaptimi, imtiyoz haqiqatdan bor shaxsga berilyaptimi, staj noto'g'ri kiritilmaganmi, shuni aniqlashdir. Lekin mana shu jarayonda bexabar pensioner qiynalib qolishi mumkin. Chunki eski mehnat daftarchasida muhr noaniq bo'lsa, tashkilot nomi o'zgargan bo'lsa, ish haqi ma'lumotnomasi topilmasa, arxivdan ma'lumot chiqmasa, tekshiruv vaqtida savollar paydo bo'ladi. Oldingi amaliyotda pensiya tayinlashda mehnat daftarchasi juda asosiy hujjat hisoblanardi. Inson qayerda ishlagan, qaysi yillarda ishlagan, lavozimi, ishga qabul qilingan va ishdan bo'shagan sanasi shu daftarchadan ko'rilardi. Agar daftarchada yozuv bor bo'lsa, ko'pchilik o'zini xotirjam his qilardi. Hozir esa faqat mehnat daftarchasining o'zi yetarli bo'lmay qoladigan holatlar bor. Chunki elektron ma'lumotlar bilan qog'ozdagi yozuv taqqoslanadi. Masalan, odam 1995 yildan 2002 yilgacha bir korxonada ishlagan bo'lishi mumkin. Mehnat daftarchasida yozuv bor. Lekin arxivda korxonaning buyruqlari saqlanmagan yoki korxona yopilib ketgan, o'risi aniqlanmagan. Shunday holatda pensiya jamg'armasi yoki mas'ul organ qo'shimcha tasdiqlovchi hujjat so'rashi mumkin. Yana bir o'zgarish shuki, pensiya miqdori faqat yoshga qarab emas, staj, ish haqi, imtiyoz, ustama va qonuniy asoslar bo'yicha shakllanadi. Agar hisoblashda oldin xato bo'lgan bo'lsa, keyin tekshiruvda bu xato chiqib qolishi mumkin. Bu xato ba'zan pensioner foydasiga, ba'zan esa zararga bo'ladi. Masalan, kimdadir staj noto'g'ri kam kiritilgan bo'lsa, pensiyasi oshishi mumkin. Kimdadir esa aslida tasdiqlanmagan, davr pensiyaga qo'shib yuborilgan bo'lsa, qayta ko'rib chiqish paydo bo'lishi mumkin. Men bu yerda qo'rqitish uchun gapirmayapman. Men ekspert sifatida sizga shuni aytmoqchiman. Har bir pensioner o'z pensiyasi nimaga asoslanib hisoblanganini bilishi kerak. Menga shuncha chiqdi, demak shunaqa ekan deb yurish noto'g'ri. Chunki xatoni faqat organlar emas, pensionerning o'zi ham topishi mumkin. Birinchi navbatda 6 yoshdan o'shib pensiyaga yangi chiqayotganlar ehtiyot bo'lishi kerak. Chunki pensiya tayinlash jarayonida eng ko'p savol aynan birinchi hisob-kitobda chiqadi. Mehnat staji to'liq kiritildimi? Ish haqi ma'lumotlari to'g'ri olindimi? Bolalar parvarishi davri, harbiy xizmat davri, o'qish davri yoki boshqa qonunda nazarda tutilgan davrlar hisobga olindimi? Bularning hammasini tekshirish kerak. Ikkinchi guruh 65 yoshdan oshgan va pensiyani bir necha yildan beri olayotganlar. Bu toifadagi odamlar ko'pincha
meniki allaqachon tayinlangan deb o'ylaydi. Lekin agar sizning pensiyangizda imtiyozli davrlar, eski korxonalardagi ish staji, zararli mehnat sharoiti, uzoq yillik staj, yuqori ish haqi bilan bog'liq hisob-kitoblar bo'lsa, hujjatlar to'g'riligini saqlab qo'yishingiz kerak. Chunki arxiv ma'lumotlari yo'qolmaydi deb kafolat berib bo'lmaydi, lekin vaqt o'tgan sari hujjat topish qiyinlashadi. 3-guruh 7000 yoshdan oshgan, pensiyasiga qo'shimcha ustama yoki ijtimoiy yordam oladiganlar. Bu yerda yashash joyi, shaxsiy ma'lumotlar, bank kartasi, parvarishga muhtojlik holati, nogironlik yoki boshqa ijtimoiy asoslar tekshirilishi mumkin. Masalan, pensioner boshqa hududga ko'chib o'tgan bo'lsa, lekin ma'lumot yangilanmagan bo'lsa, to'lovlarda kechikish paydo bo'lishi mumkin. Yoki bank kartasi muddati tugagan. Lekin pensioner buni bilmagan. Natijada odam pensiyam to'xtadi deb vahimaga tushadi. Aslida esa texnik masala bo'ladi. 4-guruh. Chet elga uzoq muddatga ketgan pensionerlar yoki farzandlari bilan boshqa davlatda yashab kelayotganlar. Bunday holatda pensiyani olish tartibi ishonchnoma, shaxsning tirikligi yoki yashash holatini tasdiqlash kabi masalalar muhim bo'lishi mumkin. Har doim ham bitta qoida hamma holatga bir xil qo'llanmaydi. Shuning uchun bunday pensionerlar rasmiy tartibni oldindan aniqlashtirishi kerak. Birinchi misol. Farida opa orim 2 yoshda yaqinda pensiyaga chiqdi. U 1995 yildan 1998 yilgacha tikuv fabrikasida ishlagan. Keyin 2005 yildan 2020 yilgacha maktabda texnik xodim bo'lib ishlagan. Mehnat daftarchasida hamma yozuv bor. Lekin fabrikadagi davr bo'yicha muhr juda xira. Pensiya hisoblanganda fabrikadagi 13 yilning bir qismi tasdiqlanmay qolsa, Farida opaning umumiy staji kamayadi. Bu esa pensiya miqdoriga ta'sir qiladi. Agar u oldindan arxivga murojaat qilib, ishga qabul qilish va ishdan bo'shash buyruqlaridan ko'chirma olsa, muammo hal bo'lishi mumkin. Ikkinchi misol. Akmal aka 6-7 yoshda 4 yildan beri pensiya oladi. U avval qurilish tashkilotida ishlagan. Oyligi o'sha paytda yuqori bo'lgan. Pensiya tayinlanganda ish haqi ma'lumotnomasi asosida unga nisbatan yaxshi pensiya chiqqan. Keyinchalik tekshiruvda ma'lumotnomadagi raqamlar arxivdagi ro'yxatlar bilan mos kelmasa, savol tug'ilishi mumkin. Agar bu xato tashkilot tomonidan qilingan bo'lsa, pensioner darhol aybdor bo'lib qolmaydi. Lekin hujjatni tasdiqlash zarurati tug'iladi. Shuning uchun Akmal aka o'sha ma'lumotnomaning nusxasini, arxiv javobini va pensiya tayinlangan paytdagi hisob-kitob varaqasini saqlashi kerak. 3-misol. Rayma buvi 72 yoshda. Pensiyasini bank kartasi orqali oladi. Kartaning muddati tugagan, lekin u buni sezmagan. Farzandlari boshqa shaharda. Bir oy pensiya tushmagandek ko'rinadi. Bu darhol pensiyamni kesishdi deb o'ylaydi. Aslida bank kartasini yangilash kerak bo'ladi. Mana shunday oddiy holatlar ham katta tashvishga sabab bo'ladi. Shuning uchun 7 yoshdan oshgan pensionerlarning farzandlari kartaning muddati, telefon raqami, bank xabarnomalari va shaxsiy hujjatlar yangiligini doim tekshirib turishi kerak. 4-misol. Sobir ota 15 yoshda u bir necha yil norasmiy ishlagan, ya'ni qo'lga naqd pul olgan. Lekin soliq yoki ish staji bo'yicha rasmiy qayd bo'lmagan. U pensiyaga chiqqanda men 30 yil ishlaganman deydi. Lekin hujjatda faqat 15 yil ko'rinadi. Mana shu joyda odamlar ko'p ranjiydi. Chunki hayotda ishlagan, mehnat qilgan. Lekin rasmiy hujjat bo'lmasa, pensiya hisobida isbotlash qiyin bo'ladi. Shuning uchun hozir ishlayotgan yoshlar ham bundan xulosa qilishi kerak. Norasmiy ish bugun qulay ko'rinsa ham ertaga pensiyaga zarar qiladi. Agar sizning pensiyangiz rasmiy, ish staji, to'liq hujjatlar, elektron bazadagi to'g'ri ma'lumotlar asosida tayinlangan bo'lsa, ortiqcha xavotirga o'rin yo'q. Agar sizda mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotlari, ish haqi ma'lumotnomalari, pensiya tayinlanganligi bo'yicha hujjatlar va shaxsiy ma'lumotlaringiz tartibda bo'lsa, tekshiruv siz uchun odatiy jarayon bo'ladi. Ayniqsa davlat tashkilotlarida uzluksiz ishlagan, ish staji elektron tizimlarda aniq ko'rinadigan, familiya, ism, tug'ilgan sana, pasport ma'lumotlari bir xil bo'lgan pensionerlarda muammo kamroq uchraydi. Lekin bu ham umuman tekshirmaslik kerak degani emas. Men har bir pensionerga hech bo'lmaganda bir marta pensiya hisob-kitobini tushuntirib berishni so'rashni tavsiya qilaman. Qaysi yillar stajga kirgan, qaysi oylik asos qilib olingan, qanday ustama bor, bularni bilish foydali. Eng ko'p uchraydigan muammolardan biri familiya almashishi. Masalan, ayol kishi turmushga chiqqan, familiyasi o'zgargan, lekin eski hujjatlarda qizlik familiyasi qolgan. Mehnat daftarchasida bir familiya, pasportda boshqa familiya.
diplomda 3-imlo bilan yozilgan bo'lsa, buni nikoh guvohnomasi yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar bilan bog'lash kerak. Aks holda staj tasdiqlanishida savollar bo'ladi. Ikkinchi nozik masala. Tashkilot nomi o'zgargan bo'lishi. Masalan, zavod avval bir nomda bo'lgan, keyin aksiyadorlik jamiyatiga aylangan, keyin tugatilgan. Pensioner esa men shu joyda ishlaganman deydi. Organ esa qaysi tashkilotning hujjati qayerda deb so'raydi. Bunday holatda arxivga murojaat qilish kerak bo'ladi. Ba'zida tuman arxivi, ba'zida viloyat arxivi, ba'zida tashkilotning huquqiy vorisi kerakli ma'lumotni beradi. Uchinchi masala ish haqi ma'lumotnomasidagi xato. Birgina raqam noto'g'ri yozilsa ham pensiya hisobiga ta'sir qilishi mumkin. Masalan, 1200 ming o'rniga 1020 ming yozilgan bo'lsa yoki yil noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, natija butunlay boshqacha chiqadi. Shu sababli men odamlar ma'lumotnoma olganda uni o'qimasdan topshirmasliklarini so'rayman. Har bir sana lavozim, oylik, muhr, imzo, tashkilot rekviziti tekshirilishi kerak. 4-masala nogironlik yoki parvarish bilan bog'liq to'lovlar. Ba'zi pensiyalar faqat yoshga doir emas, qo'shimcha holatlar bilan bog'liq bo'ladi. Agar nogironlik guruhi qayta ko'rikka bog'liq bo'lsa, vaqtida tibbiy ko'rikdan o'tmaslik to'lovlarga ta'sir qilishi mumkin. Agar parvarish puli yoki boshqa ijtimoiy yordam bo'lsa, uning shartlari alohida bo'lishi mumkin. Odamlar ko'pincha hammasini pensiya deb ataydi. Lekin huquqiy jihatdan bular turli to'lovlar bo'lishi mumkin. 5-masala ishonchnoma orqali pensiya olish. Keksalar ba'zan farzandiga ishonchnoma beradi. Bu qonuniy bo'lishi mumkin, lekin ishonchnomaning muddati, shakli, notarial tasdig'i va bankdagi tartibi to'g'ri bo'lishi kerak. Ishonchnoma muddati tugasa, to'lovni olishda muammo chiqadi. Bundan tashqari, keksaning roziligi va manfaatlari doimo birinchi o'rinda turishi kerak. Afsuski, amaliyotda ayrim farzandlar yoki qarindoshlar pensioner pulini o'zi uchun ishlatib yuboradigan holatlar ham uchraydi. Shuning uchun keksa odamning o'z huquqini bilishi juda muhim. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Siz nima qilishingiz kerak? Men buni bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, barcha shaxsiy hujjatlarni tartibga keltiring. Pasport yoki ID karta, tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgargan bo'lsa, shu haqdagi hujjat, mehnat daftarchasi, diplom, harbiy bilet, bolalar tug'ilganlik guvohnomalari, ish haqi ma'lumotnomalari va arxiv javoblarini bitta papkaga joylang. Asl nusxalarni alohida saqlang. Ikkinchi qadam, mehnat stajingizni tekshiring. Mehnat daftarchasini varaqlab chiqing. Har bir ish joyida ishga qabul qilingan sana va ishdan bo'shagan sana bormi? Buyruq raqami yozilganmi? Muhr bormi? Tashkilot nomi aniqmi? Agar biror joyda bo'shliq bo'lsa, oldindan arxivga murojaat qiling. 3-qadam. Pensiya hisob kitobini so'rang. Siz mas'ul pensiya bo'limiga borib, pensiyangiz qaysi staj va qaysi daromadlar asosida hisoblanganini tushuntirib berishni so'rashingiz mumkin. Bu yerda janjal qilish shart emas. Oddiy qilib, men pensiyam hisob kitobini tushunib olmoqchiman, qaysi davrlar kiritilganini bilmoqchiman deb murojaat qiling. 4-qadam, agar xato topsangiz yozma ariza bering. Og'zaki gap ko'pincha natija bermaydi. Arizada ismingiz, pasport ma'lumotlaringiz, yashash manzilingiz, telefon raqamingiz, muammo mazmuni, talabingiz va ilova qilinayotgan hujjatlar ro'yxatini yozing. 1990 yildan 1996 yilgacha bo'lgan ish stajim pensiya hisobiga kiritilmagan deb hisoblayman. Ushbu davrni tasdiqlovchi arxiv ma'lumotnomasi ilova qilinadi. Pensiyam qayta hisoblab berishingizni so'rayman. 5-qadam. Arizangizning qabul qilinganini tasdiqlatib oling. Agar qog'ozda topshirsangiz, ikkinchi nusxasiga qabul qilingan sana, kirim raqami va mas'ul xodim imzosini qo'ydiring. Agar elektron murojaat qilsangiz, yuborilganligi haqida tasdiqni saqlab qo'ying. Bu keyin juda kerak bo'ladi. 6-qadam, bank ma'lumotlaringizni tekshiring. Bank kartangiz muddati tugamaganmi? Telefon raqamingiz o'zingizniki yoki ishonchli yaqin kishiniki ekanini tekshiring. SMS xabarnoma yo'qolgan bo'lsa, pensiya tushganini bilish oson bo'ladi. Agar karta yo'qolsa yoki muddat tugasa, bankka vaqtida murojaat qiling. 7-qadam, erta yoshdan oshgan yaqinlaringizga yordam bering. Ularni idora yugurtirmang. Farzandlar, nabiralar, qo'shnilar yordam berishi kerak. Hujjat nusxasini chiqarish, ariza yozish, arxivga borish, bankka olib borish, telefon orqali navbat olish kabi ishlar keksalar uchun og'ir bo'lishi mumkin. Bu yerda oilaning mas'uliyati katta. 8-qadam. Hech qachon vositachilarga darhol ishonmang. Men pensiyangizni oshirib beraman.
Tekshiruvni yopib beraman. Falon odamni taniyman degan gaplarga aldanmang. Pensiya masalasida qonuniy yo'l bilan ishlash kerak. Agar kimdir pul so'rasa, ehtiyot bo'ling. Sizning hujjatingiz to'g'ri bo'lsa, huquqingizni rasmiy ariza orqali himoya qilish mumkin. 9-qadam rasmiy manbalarni kuzating. Pensiya bo'yicha o'zgarishlarni doimo mish-mishdan emas, rasmiy tashkilotlar e'lonlaridan, qonunchilik ma'lumotlaridan, ishonchli mutaxassislar izohidan bilish kerak. Mahalladagi gap yoki internetdagi tasdiqlanmagan xabar odamni vahimaga solishi mumkin. Agar pensiya kutilmaganda kamaygan bo'lsa, birinchi navbatda sababini aniqlang. Bankdanmi? Pensiya organidanmi? Hujjatdagi xatodanmi? Qayta hisob-kitobdanmi? Texnik muammodanmi? Buni bilmasdan turib xulosa chiqarmang. Mas'ul bo'limga boring yoki rasmiy aloqa kanali orqali murojaat qiling. Agar sizga hujjat yetishmayapti deyishsa, aynan qaysi hujjat kerakligini yozma ravishda so'rang. Biror narsa olib keling degan umumiy gap yetarli emas. Siz aniq bilishingiz kerak. Arxiv ma'lumotnomasi kerakmi? Ish haqi ma'lumotnomasi kerakmi? Familiya o'zgarishini tasdiqlovchi hujjat kerakmi? Bank rekviziti kerakmi? Yoki boshqa hujjatmi? Agar siz qarorga rozi bo'lmasangiz, shikoyat qilish huquqingiz bor. Avval yuqori turuvchi tashkilotga, zarur bo'lsa sudga murojaat qilish mumkin. Lekin shikoyat hissiyot bilan emas, hujjatlar bilan yoziladi. Men noroziman deyishning o'zi yetmaydi. Nima noto'g'ri hisoblangan, qaysi davr kiritilmagan, qaysi hujjat e'tiborga olinmagan. Mana shularni aniq ko'rsatish kerak. Yana bir muhim jihat, agar pensiya oldin kam hisoblangan bo'lsa, qayta hisob-kitob orqali oshishi ham mumkin. Ko'pchilik faqat kamayishdan qo'rqadi. Lekin amaliyotda odamlar yillar davomida o'ziga tegishli bo'lgan miqdordan kam pensiya olib yurgan holatlar ham uchraydi. Masalan, bolalar parvarishi davri hisobga olinmagan, harbiy xizmat davri kiritilmagan, arxivdan keyin topilgan ish staji qo'shilmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun tekshiruv har doim yomon degani emas. Birinchi xato hujjatlarni yo'qotish. Mehnat daftarchasi, eski ma'lumotnoma, arxiv javobi oddiy qog'ozdek ko'rinadi. Lekin pensiya masalasida bu juda qimmatli hujjat. Uni ham joyda, eski sumkada, tartibsiz holatda saqlamang. Ikkinchi xato faqat og'zaki gapga ishonish. Xudim bo'ladi, keyin keling, kerak emas desa ham. Muhim masalada yozma javob so'rashdan uyalmang. Yozma javob keyingi bosqichda sizning himoyangiz bo'ladi. Uchinchi xato muammoni kechiktirish. Bugun arxivdan hujjat olish mumkin bo'lsa, 5 yildan keyin yanada qiyinlashishi mumkin. Tashkilot yopiladi, hujjatlar ko'chadi, mas'ul odamlar almashadi. Vaqt pensioner foydasiga ishlamasligi mumkin. 4-xato internetdagi vahimali xabarlarga ishonish. Hamma pensionerlar qayta tekshiriladi. 7 yoshdan oshganlarga pensiya to'xtaydi. Staji kamlarning puli kesiladi. Kabi gaplar ko'pincha noto'g'ri yoki bo'rttirilgan bo'ladi. Har bir holat alohida o'rganiladi. 5-xato farzandlar befarqligi. Keksalar ko'pincha hujjat tilini tushunmaydi. Internetdan foydalana olmaydi. Idoraga borishga qiynaladi. Farzandlar esa o'zingiz hal qiling deb qo'yadi. Bu noto'g'ri. Pensiya keksaning asosiy daromadi bo'lishi mumkin. Uni himoya qilish oilaviy mas'uliyatdir. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi mavzuning eng asosiy mazmuni shuki, 65-70 yoshdagi pensionerlar pensiya masalasiga befarq bo'lmasligi kerak. Yangi tekshiruvlar va raqamli solishtirishlar odamni qo'rqitish uchun emas, to'lovlarning to'g'ri va qonuniy bo'lishi uchun qilinadi. Lekin hujjati tartibsiz odam qiynaladi, hujjati tayyor odam esa o'z huquqini oson himoya qiladi. Men sizga tavsiya qilaman. Bugunoq uyda pensiya hujjatlari papkasini oching. Mehnat daftarchasini ko'ring, arxiv hujjatlarini tekshiring, bank kartangiz muddatini qarang, pensiya hisob-kitobingizni aniqlashtiring. Agar ota-onangiz yoki bobo-buvingiz bo'lsa, ularga yordam bering. 1 soat vaqt ajratib, kelajakdagi katta muammoning oldini olish mumkin. Agar sizda pensiya tekshiruvi, staj, qayta hisoblash yoki hujjat bilan bog'liq savol bo'lsa, izohlarda yozing. Qaysi yoshdasiz? Qanday muammoga duch keldingiz? Pensiyangiz to'g'ri hisoblangan deb o'ylaysizmi yoki shubhangiz bormi? Fikringizni qoldiring. Video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing. Yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Men esa keyingi videolarda pensiya, nafaqa, ijtimoiy yordam va huquqiy masalalarni yana ham sodda, aniq va amaliy qilib tushuntirishda davom etaman.